assalomu alaykum profi kuzatuvchilari bu yana men yan, hamzafak barali sizning ingliz tili o'qituvchingiz bugun sizlar bilan o'sha birinchi stagmizning 18. sakkizinchi darsimizni boshlaymiz bugungi mavzumizning nomini ko'rib turgan bo'lishingiz mumkin nisbiy olmoshlar ya'ni bu ingliz tilida Relative pronouns deb nomlanadi bu relative pronounclarni qo'llanishi juda ham oson ya'ni buni biz ingliz tilida who which that hostar bilan ko'ramiz ularni tarjimasi o'zbek tilida sal boshqacharoq bo'lishi mumkin lekin qo'llanilishi juda ham oson va bugun biz sizlar bilan o'sha nisbiy olmoshlarni to'liq ko'rib chiqamiz va undan oldin agar siz bizni o'sha nisbiy olmoshlarimizni testlarini mashqlarini bajarmoqchi bo'lsangiz va bajarishingiz kerak albatta bu bizni kompaniyasini Uh, telegramda bot sahifamiz bor iProfi bot u yerdan registratsiyadan o'tishingiz mumkin va bizning materiallarimizga yo'llanma olishingiz mumkin xo'sh azizlar vaqtni ketkazmasdan ket let's begin boshlaymiz iltimos hamma diqqatingizni ekranga Relative ralti ya'ni nisbiy olmosh u nima xo'sh boshdan birgalikda sizlar bilan ko'ramiz uni qo'llanishini the relative pronouns. The relative pronouns who which whose, that tell us more about nouns, a specific person or thing and introduce relative clause. ya'ni aniqlovchi ergash gaplarni bosh gaplar bilan bog'lash uchun who which whose va that nisbiy olmoshlari ishlatiladi ular bizlarga bilasizmi otlar haqida ko'proq ma'lumot beradi ya'ni aniq odam yoki aniq narsa haqida mana misollardan hozir ko'rishimiz mumkin siz bilan the boy who is wearing the red t-shirt is my brother qizil futbolka kiygan bola mening akam ya'ni mana bunaai tarjima qilamiz ana u qizil futbolka kiygan bola mening akamdir ya'ni which boy qaysi bola bizga bola haqida ko'proq qo'shimcha ma'lumot beryapti yoki the bag which is is on the desk is Mary's. stol ustidagi sumka Maryniki. ya'ni ana u stolning ustida turgan sumka merinikidir ya'ni bizga sumka haqida ko'proq ma'lumot beryapti agar e'tibor bersalaringiz boyga hu ishlatdik the bagga which ishlatdik buni sabablarini hozir tagida formula orqali ko'ramiz yana keyingisiatis the man whose wife is a doctor. bu odamning xotini shifokordir ya'ni uh, buni hu o'zida hozir qoidasini ko'ramiz nimadir kimgadir tegishli bo'lsa yoki kimdir kimgadir tegishli bo'lsa ya'ni ana u xotinga ana u erkak erkakning xotini doktor shifokordir ya'ni tegishlilik bor bu odamga xotin tegishlidir ana endi bu o'sha whu which hoaning o'zini qo'llanilishlari bor mana people ya'ni odamlarga ya hu yoki that qo'llaniladi ana endi azizlar bugun bu birinchi stajimiz bo'lgani uchun biz huni o'rniga bemalol z qo'llashimiz mumkin whichni ham o'rniga bemalol z qo'llashimiz mumkin lekin hali biz sizlar bilan o'sha keyingi bosqichimizga o'tganimizda shunaqangi holatlar bor u zni qo'llay olmaymiz lekin hozirda hozirgi mavzumiz uchun bugungi stajimiz uchun bemalol qo'llashingiz mumkin ya'ni ko'rdik people odamlarga hu objects animals narsalarga hayvonlarga bu it ya'ni whichni o'rniga qo'llanilgan va possessions ya'ni tegishlilik whos tegishlilikka ishlatiladi masalan mana yozib qo'yibdi the girl shestpn is, is mary ya'ni qarang e'tibor bering the girl o'sha qiz bola bo'lgani uchun biz qaysi olmoshni olamiz ya'ni shini olganmiz pronounni olganmiz she's talking on the phone is Mary. Ani endi e'tibor bering she o'rniga who qo'yganmiz ya'ni the girl who is is talking on the phone girlmary anai telefonda gaplashayotgan qiz Mary edi. ya'ni biz uh, who ni aytdik odamlarga bo'lganligi uchun biz who ni oldik ya'ni esda saqlashimiz kerak biz who ni uh, she yoki he ni o'rniga qo'llashimiz mumkin ana endi object ya. we use which that to refer to things or animals misolni ko'rishimiz mumkin the car its parked outside is jacks the car which is parked outside is jacks Anu ko'chada parковка qilingan mashina Jacknikidir. ya'ni mana hozir mana bu yerdan da mana itn no'rniga which qo'llanilgan ya'ni hozir aytib o'tdik-ku, things and animals its which Yani misol the dog its under the table is Lucy's. the dog which is under the table is Lucy's. ana u stolning tagidagi kuchuk lusinikidir ya'ni dog bo'lgani uchun which qo'lladik azizlar bu testlarimizda tushib turadi endi bu relative, ya'ni nisbiy olmoshni nimaga qarab qo'yamiz degan savolga o'sha nisbiy olmoshdan oldin turgan otga qarab aniqlaymiz masalan mana whichni nimaga asoslanib qo'ydik the dog ya'ni kuchukka qo'yib kuchuk bu hayvon u itni uh, olmoshga it pronoun qo'llaniladi itni biz whichga o'zgartirdik Boy tepa esa uh, the boy dedik who dedik chunki bo'y higa to'g'ri keladi ana endi we use whose with people animals and things to show that something belongs to somebody Boy aytib o'tganimdek ana endi biz whose tegishlilik u odamlarga ham hayvonlarga ham narsalarga ham ishlatamiz nimadir kimgadir tegishli bo'lganda masalan that is the man his is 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 a nurse that is the man whose is a nurse anai odamning qizi hamshiradir ya'ni odamga qiz tegishli qarang hisga hus bo'ldi va uh, yana bitta ko'rishimiz mumkin who which that Ani endi buni tushuntirishimdan oldin sizda uh, bir minutga uh, doskaga qarasangiz uh, ko'pchilik who bilan hu ni qachon qo'llanishini bilmaydi mana sizga oddiy misol va formula biz huni ikkita uh, olmoshni ni o'rniga almashtirishingiz mumkin He bilan she ni. ya'ni who kim deganda u deymiza ana endi huiz kimning deganmi bunda tegishlilik bo'lishi kerak keraka ya'ni his yoki herni o'rniga qo'llanishimiz mumkin bo'ladi a ya? ya'ni hu he shini o'rniga qo'llashingiz mumkin whos his her tegishlilikni bildirganda qo'llashingiz mumkin bo'ladi ana endi yana o'zimizni prezentatsiyamizga qaytamiz va yozib qo'ygan bu yerda endi azizlar shunaqangi uh, holat bor bizda o'sha who which datlar tushib qolmaydigan holat bor va tushib qoladigan holat bor ana endi bular qachon tushadi qachon tushmaydi who which that cannot be omitted when they are the subject of the relative closes that is when there isnt a noun or subject pronoun between them and the wer ya'ni who which that ergash gapda ega bo'lib keladigan nisbiy olmoshlar tushib qolmaydi ya'ni bular o'sha nisbiy olmoshlarimiz ega bo'lib kelganda tushib qolmaydi chunki bilasiz egasiz gap yo'qdir mana misolda ko'ramiz mana i so film nuqta gap tugadi bu yerda i ega film to'ldiruvchi yangi gap boshlandi it was really exciting juda yam ajoyib edi endi i so film which was really exciting men juda ham zo'r kino ko'rdim ya'ni bu yerda which zetni boy aytib o'tdim o'rniga qo'llashimiz mumkin ana endi nimaga which qo'ydik chunki uh, film kino bu narsadir shuning uchun it qo'yding i saw film which was really exciting ya'ni bu yerda which tushib qolmaydi sababi buni o'zi ega bo'lib kelmoqda mana itn o'rniga which qo'llaganmiz va gapimizda ega ham yo'q shuning uchun u o'zi egadir ana endi who which that can be omitted when they are the object of the reative closeest there is when there is a noun or subject pronoun between them and the verb. In bu yerda esa who which that aniqlovchi ergash gaplar to'ldiruvchi bo'lib kelganda nisbiy olmosh odatda tushib qoladi ya'ni tushib qolishini hozir misolda ko'rishingiz mumkin xo'sh that is the man and met him last week ana endi gapga qarang and met la, uh, him last week bu yerda anna ega him to'ldiruvchi hozired aka agar to'ldiruvchi bo'lsa tushib qolishi mumkin endi mana tagimizdagi gapimizga qarang That is the man who and met last week endi e'tibor bering that is the man and met last week ya'ni biz o'sha nisbiy olmoshni qo'ysak ham ma'no beryapti qo'ymasak ham ma'no beryapti hmm? bu yerda bemalol tushib qoldirishingiz mumkin xohlasangiz qo'llashingiz mumkin Og'izdagi nutqda ko'pchilik insonlar buni tashlab ketadi ana endi buni qanaqa farqlashimiz mumkin azizlar mana e'tibor bering men sizga o'sha oddiy usulni aytaman agar qachonki relative ya'ni nisbiy olmoshimizdan keyin ega turgan bo'lsa u tushib qoladi mana an bu yerda nima subject bu yerda tushib qolishi mumkin agar undan keyin ya'ni nisbiy olmoshlardan keyin fe'l turgan bo'lsa u tushib qolmaydi mana shu qoida esingizda tursin azizlar bu albatta men o'zim mashqlarimda ham bor google clasda bor uni bemalol ko'rishingiz mumkin mana the man who my last week xo'sh note ana endi whos ko'pchiligimiz uh, masalan u uh, aytib o'tganmi, masalan bilasizmi anu aposrif s s apostrofni ham sizga aytgandim agar otlarimizga qo'yganimizda uni pronunciation, ya'ni gapirganimizda uni farqlash qiyin edi bunda ham xuddi shunaqa ya'ni who's whos ya'ni who is ni qisqartmas whos deb talaffuz qilinadi bu short form of the who is A whos tegishlilik used with people animals and things to show possessions. ya'ni bu yerda siz o'ylasangiz albatta farqni topasiz lekin talaffuz qilganimizda buni tez gapirganimizda sal farq olmasligingiz mumkin ana endi hozir bularni endi azizlar mashqlarimizni bemalol siz youtube ko'rishingiz mumkin va o'ylaymanki thanks for watching azizlar yana bir marta aytib o'taman Uh, bizni google klasstmga a'zo bo'lganingizdan keyin albatta bu bu hamma o'tayotgan video darsliklarimizda mashqlarni va testlarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi uh, o'ylaymanki bugun ham siz ancha tushunishga ega bo'ldingiz albatta bu nisbiy olmoshlar azizlar testlarimizda ko'p uchrab turadigan mavzulardan biri o'shaning uchun uh, agar bir marta ko'rmagan bir marta ko'rib tushunmagan bo'lsangiz bir necha bor takrorlash esingizdan chiqmasin azizlar rahmat biz sizlar uchun onlayn dars o'tmoqdamiz siz bizlar uchun uyda qoling sog' salomat bo'ling tez orada ko'rishguncha xayr